Qovun kolonkalarni nechi pul qilib berasiz, aka? Yaxshi bolalarga chiroyli narx ayting. Ular zo'r скидка tayyorlab qo'yganmiz. Hurmatli obunachilar, ulgurib qolinglar. O'zini tan narxi 750 talik kolonkamizni narxi 350 ming so'm. Buni narxini zo'r narxda 150 ming so'mdan jupini xarid qilsanglar bo'ladi. Сетка lari bor, пищалка lari bor, chiqarishi zo'r. Xitoy, lekin Xitoy bo'lgani bilan ovozi zo'r chiqaradi. Qolaversa 600 vatli kolonkamiz, bu ham xuddi shunaqa пищалка li, magnitlari katta bo'ladi. Buni narxini 170 ming so'm qo'yib beramiz. Sizlarga bonusiga bitta пищалка ni 55 ming so'mdan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi, chunki пищалка ham ovozga zo'r rol o'ynaydi. Xullas, buni narxi 55 ming so'm, 750 talik narxi 150 ming so'm. Ulgurib qolinglar, zo'r narxlar bo'ldi. Bitta magnitofon olaman deganlarga magnitofonlarimiz ham скидка da 95 ming so'mdan. Bluetooth'lari bor bo'lgan, sifati yaxshi magnitofonimiz 95 ming so'm. Bizani manzil Sergeli moshina bozor 41 10 do'kon. Bemalol kelinglar. Aka, qarang, Instagramdan kelsa tugab qoldi, yo'q edi. Yo'q, unaqa bulardan bo'lmaydimi? Soni bor, ulguringlar. Xullas, bir haftalarga yetsa kerak. Ulguringlar, lekin zo'r narx bo'ldi. Hech kim qilib bermasa kerak bunaqa narxlar. Sizlarni kutamiz. Charchamanglar, Instagramdagilar kelinglar, obuna bo'lib kelganlarga faqat. Obuna bo'lib bitta like bosib qo'yasizlar. Charchamanglar, ulgurib qolinglar, yaxshi bolalarga jo'natib qo'yinglar.